Ayniqsa eng katta matritsa egregor bu din tomonidan kirgiziladigan matritsa. Chunki biz hammamiz qaysi dinda bo'lishimizdan qat'i nazar biz unga juda katta ixlos qilamiz. Chunki unga ishonmasak biz xuddiki qo'rqamiz. Biz hozir yaratuvchiga ishonmayapmiz, Xudoga ishonmayapmiz deb o'ylaymiz. Chunki bizga asrlar davomida bu qo'rqitilishlar kirgizilgan. Ya'ni ma'lum bir qonun qoidani qilmadingmi? Demak, sen Xudoning aytganini qilmayapsan hozir. Noshukrlik qilyapsan deb o'rgatilgan. Bu qo'rqitishlar bora-bora bizni qo'rquv ongida qo'rqitish orqali istalgan matritsani singdirishga juda qulay variant bo'lgan. Din orqali ko'p narsani singdirsa bo'ladi. Din orqali yerni boshqarayotgan programmani shundoq joylab qo'yishadi, fleshka qilib. Siz bilmaysiz, bunga o'sha ortiq ishonmaslik mumkinmasligini. Unga ishonish shart va qonun deb qaraysiz. Sizda eng birinchi hech qanday matritsa aralashmagan sof variant yo'q. Va siz majburan sizga kirgizilayotgan matritsaga ergashasiz. Mana shu matritsaning hisobiga singdirilayotgan har qanday qonun, qoida, tartibni hisobiga biz boshqariluvni ichiga kirib ketamiz.